Qalin sahobalarni holatlari nihoyatda ajoyib bo'lgan. Ular shuncha bir kasalliklar, ochliklar, mashaqqatlar, o'zini vatanlaridan ajrashlik, o'zini suyumli bo'lgan kishilardan ajrashlik, mana shu narsalarga ular sabr qila oldi. Va hamda kofirlarga qarshi qilichlari bilan turib berdi. Va yana shundan boshqa holatlari ham bor ularni. Buni hammasini nima uchun qilishdi ular? Albatta Alloh subhanahu va taolodan ajrni umidida, savob, jannat umidida qilishdi. Lekin bizning holatimizni qarang. Min afsuslar bo'lsinki, albatta Allohga shikoyat qilamiz. Oxiratga tayyorgarlik ko'rishlik bu masalamiz. Bu oxiratga tayyorgarlik ko'rishda bizi jiddiy jahd harakatlarimiz hatto erkak kishilarni oldida ham qiyin bo'lib qoldi. Erkak kishilar ham tuzuq quruq amal qilmayapti. Endi ayollarni aytmasa ham bo'ladi. Illa Alloh taolo o'zi rahim qilganlar mustasno. Zero Alloh subhanahu va taolo o'zi qudratli bo'lgan, mehribon bo'lgan zot. Demak, hozir erkaklar ham tuzuq quruq amal qila olmayapti. Ayollarchi, umuman gapirmasa ham bo'ladi. Mabodo mana shu ayol kishini agar eri ikkinchilikka uylanib oladigan bo'lsa, bu ayol tamomiy tugab bo'ldi. Bo'ldi, meni sen hayotimni barbod qilding, unday qilding, bunday qilding deb har og'ziga kelgan ko'ryapti, gapirib oladi. Mana bu narsa, bu uylansa, xo'p, buni haq ekanligini Alloh taolo tomonidan ekanligini biladi. Mana bu menga to'g'ri kelmaydi deb turib o'zini havoi nafsiga shariatni to'g'rilashlikka harakat qiladi. O'zi aslida shariat o'zi aslida mana bu shariat mana bu shariatga biz to'g'ri bo'lishimiz kerak edi. Lekin mana bu shariatni o'ziga to'g'ri qo'yishlik meni iymonim ko'tarmaydi. Iymonni ko'taradigan qilish kerak. To'g'ri, endi misol uchun ba'zi bir erkaklar haqiqatan latta bo'ladi. Ikkita xotinni eplay olmaydi, o'zi bitta xotinini tuzuq quruq eplay olmaydi. Masalan, xotinni aytgan degani degan nima desa mana shunday bo'lib turgan bo'lsa bu erkakning holati bu latta erkak degani. Agar bu holatdagi erkak bo'ladigan bo'lsa unaqaga haqiqatda turmushga chiqma deb turib aytiladi. Yo'q, o'zini eplaydigan qat'iyatli bo'ladigan bo'lsa mayli ikkinchi bo'lib tegaver deb turib aytiladi. Mana bu yerda biz aytmoqchi bo'lgan narsamiz ya'ni ayol kishini eri uylanib oladigan bo'lsa tamomiy jizzakilik qilib og'zidan kufr kalimalar chiqib ketadi. Mana bu nihoyatda xatarlik. Bu arzimagan dunyo o'zingiz bilasiz. Yaqinda o'tib ketasiz bu hayotdan. Nima uchun bunchalik jizzakilik qilasiz? Albatta bu masalada Alloh subhanahu va taolo o'zi rahim qilgan kishilar mustasno.